Assalomu alaykum aziz muxlislar, Futbol Time kanaliga xush kelibsiz. Hozirda o'z layklarini bosayotgan obunachilarimizga o'z minnatdorligimizni bildirib qolamiz. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lar edik. Barchaga sog'lik salomatlik tilagan holda biz videolarimizni boshladik. Assalomu alaykum qadrli Futbol Time obunachilari, futbolchini top loyihamizning navbatdagi g'olibi ham aniq bo'ldi. Bizga ko'plab muxlislarimiz har doimgidek o'z javoblarini izohlarda yozib qoldirdilar. Ammo ular orasida birinchilardan bo'lib Zohirbek ismli obunachimiz g'olib bo'ldilar. Bu futbolchining ismi Rahim Sterling edi. Barcha obunachilarimizga ishtiroklari uchun tashakkurlar aytib qolamiz. G'olibimizni esa chin yurakdan tabriklaymiz. Futbolchini top loyihamiz esa davom etadi. Bu futbolchi Chelsea a'zosi. Bu futbolchini birinchi topib ulgurgan obunachimizni keyingi videoda aniqlab olamiz. Agar sizda futbolchi haqida ma'lumotlar bo'lsa, uni darhol izohlarda yozib qoldiring. Biz esa hammaga omad tilagan holda davom etamiz. Barcelona va Atletico Griezmannni Saulga ayirboshlash ehtimolini ko'rib chiqishmoqda. Barcelona hujumchisi Antoine Griezmann Atletico'ga qaytishi mumkin. Kataloniya va Madrid klubi Fransiya terma jamoasi o'yinchisini yarim himoyachi Saul Niguesga almashtirishni muhokama qilishmoqda. Oldinroq ma'lum bo'lgandek, ko'k anoranglilar maoshlar miqdorini tushirish uchun Griezmann bilan xayrlashishni xohlamoqda. Saul ham faoliyatida yangi chaqiriq uchun jamoasini o'zgartirmoqchi. Griezmann Barcelonada 2019-yildan beri o'ynaydi. Futbolchi o'tgan mavsum barcha musobaqalarda 51 ta o'yinda maydonga tushib 20 ta gol va 12 ta assist qayd etdi. Harry Kane final oldidan fikrlar bilan o'rtoqlashdi. Angliya hujumchisi Harry Kane Italiyaga qarshi Euro 2020 finaldan kutganlar bilan o'rtoqlashdi. Bizda mamlakat tarixidagi ikkinchi kubikni yutish uchun ajoyib imkoniyat bor. Bolaligimizda shunday lahzalarni orzu qilganmiz. Kubikni ko'tarish, o'z mamlakatimizni chempion qilish, endi bizda shunday imkoniyat bor, dedi Kane gol.com saytiga bergan intervyusida. Eslatib o'tamiz, Italiya Angliya uchrashuvi 11 iyul kuni bo'lib o'tadi. Portugaliyalik bosh murabbiy O'runovga baho berdi. Spartak bir necha yildan beri avvalgi mavqeini tiklab, faqat chempionlik va UEFA Chempionlar Ligasida muntazam ishtirok etadigan klub darajasiga ko'tarilishga harakat qilmoqda. Avvalgi murabbiy Domenico Tedesco bu vazifani uddalay olmadi. Moskva klubi rahbariyati uning o'rniga yangi bosh murabbiy, portugaliyalik Rui Vitoriyani ishga taklif qildi. Bu mutaxassis murabbiylik faoliyatini 2002-yil boshlagan. Dastlabki bosqichda o'z yurtida Vila Franquense, Benfica U19, Fatima, Passos de Ferreira, Vitoriya, Benficani boshqardi. Lissabonliklar bilan 2 martadan mamlakat chempioni va Super Kubik g'olibi, 1 marotaba Portugaliya Kubigi hamda Liga Kubigida zafar quchgan. Vitoriyani ham mamlakat kubigi sohibiga aylantirgan. 2018-2019 yilgi mavsumda Saudiya Arabistonining An-Nasr jamoasini qabul qilib oldi va chempionlik hamda Super Kubikni qo'lga kiritdi. Rui Vitoriya 2021-yildan Spartakda ish boshladi. Biz uchun ahamiyatlisi Rui Vitoriya boshqarayotgan klubda O'zbekiston milliy terma jamoasining iste'dodli yarim himoyachisi Oston O'runov o'ynamoqda. Bir yil muqaddam Rossiyadagi barcha grand klublar orzusiga aylangan 20 yoshli futbolchimiz hozircha o'z yo'lini topa olmay qoldi. Futbolchi faoliyatida ko'p narsa bosh murabbiyning munosabatiga bog'liq bo'ladi. Xo'sh, Rui Vitoriya davrida O'runovga munosabat qanday bo'ladi? Hozircha umumiy vaziyat murakkab. Hamyurtimiz asosiy tarkibdan chiqarib yuborilgan. Rubin va UEFA Moskvaliklar talab qilgan summani to'lay olmadi. O'runov manfaatini himoya qilayotgan mutaxassislar uning Fernand Farojga o'tishiga yo'l qo'ymadi. Vengriyaliklar taklif qilgan maosh Spartak berayotgandan kamligi uchun bu transfer o'xshamadi. Avvalroq O'runov Spartak 2 da milliy futbol ligasida o'ynashga qaror berilgandi. Endi ma'lum bo'lyaptiki, klub mutasaddilari uni musobaqa ro'yxatidan o'tkazmagan. Ayni paytda Oston Rossiya chempionati ligalarida to'p tepa olmaydi. Bu vaziyatni Spartak klubining rivojlanish va kommunikatsiyalar bo'yicha direktori Anton Fitisov quyidagicha ifodaladi. O'runov aslida Spartak 2 ga tegishli, lekin jarohatini davolatish bilan band. Pedro Rocha esa asosiy tarkib bilan birgaligi uchun milliy futbol ligasi ro'yxatidan o'tkazilmagan. Sentyabr oyiga qadar ro'yxatni o'zgartirishimiz mumkin. Jurnalistlar o'tgan yil eng ko'p muhokama qilgan futbolchi hisoblangan Oston O'runov haqida Rui Vitoriyaning ham munosabatini so'radi. Oston O'runov mavsum oldi yig'inlarning boshidan asosiy jamoa bilan shug'ullangani yo'q. Bu tarkibimizda futbolchi ko'pligi, yosh o'yinchilarni ko'rikdan o'tkazganimiz va ijaradan qaytgan yigitlarning imkoniyatini sinab ko'rganimiz bilan bog'liq. Lekin mavsum uzoq davom etadi. Keyin nima bo'lishi hech kim oldindan aytib bera olmaydi, dedi Rui Vitoriya. Ayrim ma'lumotlarga qaraganda Spartak Oston O'runovni butunlay sotib yuborishga harakat qilmoqda. Biroq bu juda jiddiy masala, chunki bir tomondan o'zbek futbolchisi uchun transfer summasi masalasida Spartak talabini qondiradigan, ikkinchi tarafdan O'runov
va uning agentlari rozi bo'ladigan miqdorda maosh taklif qiladigan jamoa topilmayapti. Demak, Oston O'runovning futbolchi sifatida kelajagi hamon mahrumligicha qolmoqda. Uning moskvaliklar bilan shartnomasi 2025-yilning yarmigacha tuzilgan. Scaloni Messi tarixidagi eng yaxshi futbolchi bo'lib qoladi. Argentina terma jamoasi bosh murabbiyi Lionel Scaloni Albi Celeste sardori Lionel Messini maqtadi. Biz Amerika kubigini yutamizmi yoki yo'qmi, Messi tarixdagi eng yaxshi futbolchi bo'lib qoladi. Buni isbotlash uchun unga terma jamoaning unvoni kerak emas. Hatto raqiblar ham buni tan olishadi, deya gol.com sayti Scaloni so'zlarini keltiradi. Eslatib o'tamiz, 34 yoshli Messi Argentina terma jamoasi bilan yuqori saviyada bironta sovrin yutmagan. Men Realdan ketmayman. Realda o'zini ko'rsata olmagan Luka Yovich mavsumni ijara asosida Bundesliga vakili Eintracht jamoasi safida yakunladi. Ayni paytda qirollik klubi PSG'dan Kylian Mbappe'ni olish uchun mablag' topish maqsadida 6 futbolchini sotib yubormoqchi. Ular orasida serbiyalik hujumchi ham bor. Biroq Luka Yovich yangi bosh murabbiy Carlo Ancelotti qo'l ostida asosiy tarkibga kirish uchun kurashmoqchi. 23 yoshli futbolchi bu gal ijaraga ketishga ham ko'nmayapti va italiyalik bosh murabbiyning ishonchini qozona olishini ta'kidlamoqda. Carlo Ancelotti Napoli'da ishlagan vaqtida Luka Yovichga xaridor bo'lgan. Mutaxassislarning fikricha, yangi murabbiy hujumchi o'zini ko'rsatish uchun unga yetarlicha imkon beradi. Hakimi Realga qaytishni orzu qiladi. Marokashlik Ashraf Hakimi Realga qaytishni orzu qiladi. Bu haqda uning agenti ma'lum qildi. Eslatib o'tamiz, Hakimi Madridda tug'ilgan va Real akademiyasini bitirgan. 22 yoshli himoyachi yaqinda Fransiyaning PSG klubiga o'tdi. O'tgan mavsumda Ashraf Interning Italiya A seriyasini yutishga yordam berdi. Hakimi Dortmundda ham muvaffaqiyatli to'p surdi. Abramov ishonch bildirmagan to'pirar legionerimizni Yevropaga sotishmoqchi. Qozog'iston Premier Ligasida sovrinli o'rinlar uchun kurashish maqsadida Aktobe klubi qishki transferlar vaqtida tarkibini sezilarli darajada kuchaytirgan edi. Aktobeliklarning eng shov-shuvli transferi O'zbekiston terma jamoasi hujumchisi Igor Sergeyev bo'ldi. Lekin chempionat o'yinlari Aktobe uchun muvaffaqiyatli kechmayapti. Yuqori o'rinlar uchun kurashishni kutilgan jamoa musobaqa jadvalining quyuq qismiga tushib qoldi. Vujudga kelgan vaziyat legioner futbolchilarda bu loyihaning kelajagiga shubha ham uyg'otgani aytilmoqda. Xususan qozoq matbuotining yozishicha Igor Sergeyev ham Aktobening kelajagiga ishonmayapti. Qozog'istonda yozgi transfer bozori ochildi. Chempionatning birinchi yarmida o'zini ko'rsata olgan futbolchilarga boshqa klublardan takliflar kela boshladi. Aktobe klubi rahbariyati ham boshqa jamoalar e'tiborini qozongan futbolchilarni sotib yuborishga qaror qildi. Biroq aktobeliklar Igor Sergeyevni Qozog'iston Premier Ligasi vakillari safiga transfer qilmaydi. Sababi oddiy, ular raqib jamoa kuchayib ketishini istamaydi. Shu bois Aktobe agar Igor Sergeyev jamoada qolishga ko'ndira olmasa, xorij jamoalardan biriga sotib yubormoqchi. Aktobe loyihasining o'xshamaganiga klubda moliyaviy inqiroz borligi sabab bo'layotgani aytilmoqda. Ular Igor Sergeyev transferi orqali moliyaviy holatni barqarorlashtirmoqchi. Igor jamoaning eng katta maosh oladigan futbolchisi hisoblanadi. Norasmiy ma'lumotlarda ular legionerimizga oyiga 19 ming dollar miqdorida maosh to'layotgani haqida yozilmoqda. Avvalroq Paxtakor o'z tarixidagi eng zo'r to'purarni qaytarish mumkinligi haqida xabarlar tarqatilgan edi. Bundan tashqari Igor Sergeyev agenti futbolchiga Angliyaning Sheffield United klubidan qiziqish borligini tasdiqlagan. Shuningdek, Polsha va Chexiya jamoalari ham Igor Sergeyev transferini amalga oshirishga tayyor. Klublardan biri Aktobega 75 ming yevro taklif qilayotgan ekan. Igor Sergeyevning o'zi Qozog'iston Premier Ligasida o'zining to'purarlik mahoratini namoyish eta oldi. Legionerimiz yangi jamoa safida 18 ta uchrashuvda maydonga tushib, raqiblar darvozasini 7 marta aniq nishonga oldi, bitta golli pas uzatdi. Igor Sergeyev Paxtakor tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. 2011 yilda asosiy tarkibda debyutini nishonlagan 28 yoshli hujumchi o'tgan yil Paxtakorning O'zbekiston chempionatlari tarixidagi eng zo'r to'purarlar ro'yxatida 2-chi o'ringa ko'tarib olgan edi. Sergeyev o'zini tarbiyalagan klub uchun milliy chempionatda 180 ta uchrashuv o'tkazib, gollar sonini 101 taga yetkazdi. Shuningdek, Igor faoliyatini davomida Xitoy chempionatida Beijing Guan hamda Birlashgan Arab Amirliklarida Az-Zahra sharaflarini himoya qilgan. Tajribali hujumchi Paxtakor safida 4 karra O'zbekiston chempioni, 2 karra mamlakat kubogi sohibi, 1 bor chempionat bronza medali sovrindori bo'lgan. Bundan tashqari Igor Sergeyev 2015 yilgi chempionat yakunlariga ko'ra musobaqaning eng yaxshi to'purari unvoniga ham sazovor bo'lgan edi. Igor Sergeyev ilk marotaba O'zbekiston milliy terma jamoasiga 2013 yilning 10 sentyabrda Iordaniyaga qarshi o'tkazilgan uchrashuvda jalb qilingan edi. 15 oktyabr kuni terma jamoamiz safidagi 2 o'yinida Vyetnam darvozasini ishg'ol qilib, debyut golini kiritgan. Shundan beri bosh jamoa tarkibida 54 ta bellashuvda maydonga tushib, raqiblar darvozasini 17 marta aniq nishonga olgan.
Igor Sergeyev joriy mavsumda to'polarlik mahoratini namoyish qilayotganiga qaramay, O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiyi Vadim Abram futbolchilarimiz uchun muvaffaqiyatsiz yakunlangan Jahon chempionat saralash musobaqasining Saudiya Arabistonida tashkil etilgan bosqichida Igor Sergeyevga ishonch bildirmadi.